Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyaxu Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida nutq so'zlash uchun minbarga chiqishi bilanoq juda ko'pchilik zalni tark etdi. Taxminan 100 dan ortiq diplomat zaldan chiqib ketganligi aytilmoqda. Ular nafaqat zalni tark etishgan, balki Netanyaxu gapirayotgan paytda shovqin ko'tarishgan, hushtak chalishgan va shu orqali Isroil bugun G'azo sektorida olib borayotgan noinsoniy xatti-harakatlarni qoralashlarini bildirishgan. Please, order in the hall. Faqatgina bu emas, BMTning ushbu bu galgi sessiyasida Falastin borasida juda ko'p dadil qadamlar tashlandi. Xususan, 10 ta davlat rahbari mustaqil Falastin davlatini tan olganliklarini ma'lum qildi. Ular, demak, Fransiya, Belgiya, Buyuk Britaniya, Lyuksemburg, Malta orollari, Andorra, Portugaliya, Avstraliya, Kanada, Monako kabi davlatlar va ushbu mamlakatlar orasida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashiga a'zo bo'lgan ikkita qudratli davlat, ya'ni Fransiya va Buyuk Britaniyaning borligi juda ham muhim. Ayniqsa Buyuk Britaniya tomonidan mustaqil Falastin davlatining tan olinishi bu umidlarni kuchaytiradi. Bu, bilasizmi, dunyoda hali insoniylik to'liq o'lib bo'lmaganini, qudratli mamlakatlar rahbariyatida zulmga qarshi kayfiyat mavjud ekanligini anglatadi va, aytganimdek, umidlarni kuchaytiradi va bu Falastin, ya'ni mustaqil Falastin davlati tan olinishini tezlashtiradi. Bugun 157 taga yetdi, demak, Falastinni mustaqil mamlakat sifatida tan olgan davlatlar va umid qilamiz, bu jarayon juda tez orada amalga oshadi.